Yana bir bor barchaga assalomu alaykum o'rtoqlar. Namangan avtomashina bozoridamiz. Ko'rib turganlaringdek, yuk avtomashinalari qatoridamiz. Hozir birma-bir mana shu yuk avtomashinalarimizni xo'p, narxnavolari bilan egalar ruxsat berganini, sekin sizlarga e'tiboringizga taqdim etib boraveramiz. Telefon nomerlari bo'ladi egalarini. Bemalol egalariga aloqaga chiqib, shu avtomashinalarni birida sizlarga ma'qul kelsa aloqaga chiqib, mana egalari bilan kelishib olaverasizlar. Bugun mana Isuzu, mana gaz 53'larimiz, bag'da hammasidan bor ekan, mana gazellarimiz ham bor. Hozir birma-bir ochirt bilan chiqarib boraveramiz. Birinchi mana shu gaz 53, zil 131 shular chiqarib boramiz. Keyin Isuzu, keyin gazellarni adden-adenni video qilib boraveramiz. Xo'sh, birinchi bo'lib mana gaz 53imizni ko'rsatib o'tamiz. Yillar necha edi, aka? 91-yil. 1991-yildagi mana gaz 53imiz. Ko'ringlarchi, o'rtoqlar. Xo'sh, mana holati, tashqi ko'rinishini ko'rib turibsizlar avtomashinamizni. Saqlangan, mana minimum. Saqlangan. Qani bitta taglaridan mana ko'rib qo'yinglar o'rtoqlar, mana taglarida birorta yog' oqqan joylari yo'q ekan. Hamma yog'i so'z balonlar, balonlar yangi qo'yibsizlar hammasiga. Bu rossiyskiy balon, ha? Rossiyskiy balon. Rossiyskiy balonlargacha qo'yishibdi akamiz, mana qaranglar, mashinani balonlar ancha ochadi. Ha, balon yangi balon, ramalar butun. Xo'p, ramalar butun, svarka degan yuvoroq joylari yo'q, ha? Uyaltirib bo'lmaydi. Gazlar ham hammasi yevro. Yevro, xo'p, yili yangi bo'lsa kerak. Ha, 2030 gacha suradi. 2030 gacha. Ha, demak, hali oho, ancha ekan, ha, bemalol yursak bo'laveradi. Mana orqa diskalarimiz, xo'p, moslarimiz yaxshimi? Moslar hammasi o'ziniki, radnoy. O'ziniki, ha? Mana radnoy, mana moslarimiz ham ko'ringlar, o'rtoqlar. Umuman ovoz degan narsa yo'q, ha? Yig'ishtirilgan mashina emas bu. Aha. Zavodskiy holatda turibdi-kanda, demak. Zavodskiy holatda turibdi. Ana silindri ham zavodskiy o'ziniki. Ha, o'ziniki. Aha. Aybi nuqsoni yo'q, ha? Yo'q. Kuzupi ham shu zavodskiy holatda, qollari chirigan joylari yo'q, ha? Tekis. Tekis. Xo'sh, mana orqa balonlari, ramalari ko'rib turamiz. I mana qollari o'rtoqlar tagidan. Sizga ko'rsatib qo'yaylik. Xo'sh, salonlarni ham bitta ko'raylik. Hoppa. Mana salonlarni ham ko'ringlar, chiroyli chexollar qilib, lelolilarni ham yaxshisidan qilib qo'yilgan ekan. Mana fotolog qismlari ham bo'lgan mana. Salonlarni bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, motorni yangi qilinglar. Mana motorni ham bitta ochib beringchi. Mana bitta ko'raylik. Ha, ochib bering. Xo'sh, mana o'rtoqlar, motorni ham ko'ramiz hozir. Hoba. Mana o'rtoqlar, motorlarni ham ko'ringlar. Mini motorlariga chang turgan xolos. Chang turib xolos, lekin rasxodlari yo'q, ha? Yo'q, yo'q, hech qayerda yog'i ham chiqmadi, oqmadi ham, hech qayerda. Bloklar butunmi? Butun. Butun, ha? Radiatorlar butun, ha? Butun. Butun, ha? Yorug'chilar sizadigan joylari yo'q, ha? Joylari yo'q. Korobkalar yaxshimi? Korobkalar 53 uzuniki. Chiqib ketadigan odatlari biraliklari yo'q. Ustidan chiqmaydi. Xo'sh, yaxshi. Mashinaning hadov sistemalari ham? Hadov sistemalari juda yaxshi. Hammasi yaxshi. Pulini qancha aytyapsiz? 9000 deyapmiz. Chimcha kelishaveramiz, ha? Chimcha kelishiladi. Kelishaveradi. Ha, bozor bo'ldimi? Ha, endi hozir keldik. Hali bu haqda chiqmadi. Endi. Bo'ldi, o'rtoqlar, mana 9000 kami bor, dokumentlardan kamchilik muammosi yo'q. O'zimizning nomimizda, o'zimizning nomi bo'lmaydi. O'zlarining nomida ekan, dokumentlardan muammosi yo'q. Qancha bir 7.5, 8 atrofida kelishamizmi? Tizim qilishaverasiz, kelishaveramiz. Kelishamiz. Mabodo pul yetmay qolganlargacha. Uni ham kelishaveramiz. Kelishaveramizmi? Bir 5000ini berib qolganini, bir 3-4000ini bir ikki joyga bo'lib berishga deb qolsa. Ya'ni ikki joy anaqa-yu, endi uzoq bir oy. Ha, bir. Endi mol qo'y yoki bir avtomashinasi bo'lsa sotib deganda, ha? Bo'laveradi, kelishsa bo'ladi. Xo'p, telefon raqamingizni bering. Xo'p, 93lik. 93lik. 727 727 38 31 38 31 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Qolgan kamchilasini endi mana akalar bilan kelishib olaverasizlar. Mashina shaydiki? Ha, nima bu? Mashina shaydiki ekan. Bemalol mana aloqaga chiqaverasizlar, ma'qul kelgan bo'lsa. Xo'sh. Do'stlar, zil 131 mana idealidan so'ragan obunachilarimiz diqqatiga mana sizlarga вообще
paşte zavodidan ko'rsatib o'tamiz. Yili nechchida aka buni? 1991 yil. Noldan tayyorlangan shekilli. Noldan tayyorlangan. Zavod ekan-da paşte 2023 desak ham bo'lar ekan-da. Yo'q, 91 shunaqa tayyorlandi. Ha, ketdi. Avtomashinamizning holatini bir ko'ringlar, akamiz vobshe udar qilib tayyorlashgan, mana qaranglar, taglardan, mana balonlarni ham yangi bosgan taglarini qaranglar. Taglardan ham o'zi aytib turibdi, mana motorini qaranglar, motorni. Voy, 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 voy. Ertaga, mana motorni qaranglar. Motorda ham birorta yog' oqqan joylari yo'q ekan, mana qaranglar. Voy, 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 voy. Mashinani haqiqatdan cho'tki tayyorlashgan, mana balonlarni qaranglar. Balonlar ham yangi. Qaranglar, mana chiroqlarni ham yondirib qo'yibdi, gap yo'q. Salonlarni qaranglar, salonlar ham Lilolin, Chihol, i mana pol kataloglarni ko'rdinglar. Voy, bu yerda mazza. Oyog'idan vobshe mazza qiladi, ularni qaranglar. Gap yo'q, kalitlarini zavod qo'yibdi, baklari turibdi ekan. Ramalar ham yangi bosilgan aka. Gaz bo'lolarchi. 2014. Ha, demak hali ancha bor. Xo'p, orqa balonlar ham yangi, Euro diskalar qo'yilgan mana o'rtoqlar. Silindri qanaqa? 2 tali. Romeniski 2 tali podyomni qo'yilgan ekan o'rtoqlar. Xo'sh, mana taglardan bitta ko'raylik. Vau, mana most qaranglar. To'rimiz ham Kamazki ekan. Kamaz sistema o'rtoqlar, taglarni qaranglar. Yorib qo'yishdi akamiz. O qarang, mana bunaqa etiketkalar ham turibdi. Gap yo'q. Mana bu tomondan umumiy ko'rinishini ko'ringlar. Mana shu dahshat. Yorib qo'yishdi akalarimiz. Malades, namanganlik ustakalarimiz baribir yorib qo'yishdi. Balon qaranglar hali. Tuklari ham turibdi. Mana gaz balonlar, ramalar. Hammayog'i. Xullas, mashinada umuman kamchilik topa olmaymiz, ha? Yo'q, yo'q. Xo'sh, taglarlari qanaqa aka buni? Hammayog'i joyida. Mashinada umuman muammo bo'lmaydi, taglarlari hammayog'i joyida o'rtoqlar, mana ko'ringlar. Agarda mana ma'qul kelsa hozir narxini so'raymiz. Eng asosisi narxini 19 ming dollar ozgina kami bor ekan. Qolgan kamchalasini hozir egalaridan so'raymiz. Mana mashinani qaranglar, haqiqatdan chiroyli qilib qo'yishgan. Olgan odam ham anchagina bezrasxod mazza qilib minadi, lekin gap yo'q. Ustakalarimizga qoya. Aka, bu 19 mingdan tushamizmi buni? Qancha atrofida qilib beramiz? Kelishamiz aka. Qancha bir 16-17 atrofida kelsa bo'ladimi? Ha, yo'q, 17 dan balaroq. 17 bilan 17 bilan 18 atrofida kelishamiz, ha? Naqsanaganga. Mobodo bo'lib berishga ham kelishaveramizmi? 10 mingini berib qolganmi? Yo'q, naqd. Faqat naqd, ha? Bo'ldi, faqat naqdga. Barterchi mobodo. Barter bo'ladi, devo bo'lsa. Devolarga barter qilinaveradi. Devo bo'lsa, barter qilamiz. Devoga mana o'rtoqlar barter bor ekan. Qolgan kamchalasini endi egalari bilan kelishib olasiz. Telefon raqam? 97lik. 216. 88. 33 raqamiga do'stlar aloqaga chiqib olasizlar. Endi qolgan kamchilasini egalari bilan kelishib olasizlar. Mashina shetiki ekan. Mashina shetiki ekan mana. Namangan shahardagi mana bemalol mana aloqaga chiqib olasizlar. Mashinani haqiqatdan cho'tki qilib qo'yishgan. O'rtoqlar, navbatdagi mana zil 131larimizni ko'rsatib o'tamiz. 1990-yilda ishlab chiqarilgan avtomashinamizni chiroyli qilib tayyorlab, terib olib chiqishgan akalarimiz. Namanganlik ustakalarimizdan mana ko'ringlarchi. Motor qismlari. Signallardan ko'ring. Nomonidan o'tkazdi. Motor vobshe rasxod yo'q. Radiatorlarni mana ko'rib olasizlar. Xo'sh, ketdik mana taglardan ham ko'raylik, taglarini qaranglar. Yangi qilib qo'yibdi, gap yo'q, malades, zavod. Xo'p, mana bunaqa haligilargacha qo'yibdi akalarimiz. Mana balonlar qaranglar, balonlardan mana tuklari ham turibdi. Mana. Gap yo'q, mana ichlari. Xo'sh, ketdik. Salonlarni ham bitta ko'raylik. Salonni qaranglar, Lilolin,
çihol, patologlar, ruller, kalitler kareli. Gap yok. Ustakalarımız yar poşetli tepede bagajlarım var. Pollarını kareli, polları silindirem böyle iki deli yeken. Hop gaz balonumuz 3'te 6'te. Ramalar yenge, baklar yam turptu. Hani iyi mi ol? Taglardan hem kuru başlayın mümkün. Şaşırlı kuru orasılar orta olan. Laç barca. Hemen çoğunu kursa çıkarak atıl yapıp sıkma kuru yapmam. Yağlar yam turptu. Hayır, balonla. Stoy balon. Yenge. İyi mi ne de Euro diske. Hoş. Bu tamamdan umumi kısat koyduk yukarı. Hala onlar ne kurulur ısrar da ola. Hoş taglerden bir de kuramız muz. Turumuz istemeyem kamaz. Arası tart üçüncü oylarımız mevcut. Hoş bu tamamlardan bir de kurayık. Hala. Odagan odam bor, mazza qimni. Umuman rasxot kamchiligi yo'q, qamayog'ini. Chot zavod qo'yishdi, gap yo'q. Mashinani qaranglar mana. Tormoz sistemalari ham kamaz akana. Puli qancha endi aka buni? Sal yo'lda qilib aytaveringchi. 20 ming. Kam bor. Bozor bo'ldimi hech? Bugun chiqish, ha, birinchi chiqish bozorga. Kaçta tarafta kibiramız ki? Gelişemiz de. Kaçta var? 17 tarafta gelişemiz mi? 17'den tip eder. 17 ile 18 arası gelişemiz mi? 18 ile 19 arası gelişemiz. 18'den tip eder. 18'den tip aradayken ortalar. Mabada variantke barterge hep gelişse buladın mı? Nahtke. Fakat nahtke mi? Ha, bu oldu. Fakat nahtke dişi yaptıkken ortalar. Kogen kemçelesini hani indirgelerle geliş olur orası da. Bu telefon rakamınız? 91'lik 356 20 10 rakamiga aloqaga chiqarsa dokumentlari hammayoqqa joyda muammo bo'lmaydi aka. Bo'ldi, o'zlarining nomida ekan, dokumentlarda muammo kamchilik yo'q. Qolgan kamchiliklarni endi mana egalari bilan kelishib olaverasizlar. Mashina haqiqatdan chiroyli qilib qarab mehr berilgan. Mashina olgan odam mazaqimni. Xo'sh, gaz 53 yangi vipskasidan so'ragan obunachilarimiz diqqatiga mana yangi vipskalardan ham chiqibdi bozorga. Ko'ringlarchi, 1991-yili 91-yilda ishlab chiqarilgan avtomashinamizning holatlarini bitta tanishib chiqamiz. U mana taglarini ko'ringlar. Xo'sh. Hozir to'liq ma'lumotlarni olamiz. Balonlari yangi ekan o'rtoqlar. Diskalarimiz xo'sh, salonlarimiz hamma ko'rib qo'yamiz o'rtoqlar. Salon holatlarimiz ham yaxshi, lelovlilar bo'lgan. Xo'p, rama butunmi aka? Rama butun. Svarka bir yoriq joylari yo'q-a? Yo'q. Svarka degan yoriq joylari yo'q deyapti. Gaz balonlarimiz 5tami? 5ta bor. 5ta. 5ta. Yili yangi bo'lsa kerak-a? Yo'q, yili yangi emas. O'sha yiliga 2000. Qaysi yilgacha bu mujilda? Qaysi yilgacha degan bilmayman, ular haqqi bor. Mana bu ko'rimdan bir o'sha manzil zinadan turib olmoqchi. 2013 yılda mı önletilgen de az balon. Ha ha. Önlüş mü 15 mi? Az balon mu? Ha. Ya önlüş ya 15 bu sefer 30 geçer de adas mısın? Şuna bulat. Tabir 15 yıl yani. Yok 20 yıl. 20 yıl yani. Ha değil mi? Gel ence borak yani. Hoş. Arka balonlarımız, diskelerimiz, ramalar bütün dişi yaptı. Musla'da avaz yok mu? Musla bile avaz yok. Olmaydı mı bulada? Yok öyle. Qanaqa mos bulak? Hayli shu paket mos o'zi chiqmaganman. Ha. Mana o'rtoqlar, taglarimiz, resurslarimiz, mana pollarimiz. Hop. Yukonamiz nechchi bular razmeri? Bilasizmi? 3.40 ga 2.40. 3.40 ga 2.40. Nechta nol yapmiz bunga? Lapsimizga bog'liq. 10 tonnagacha olaveradi, lekin kech yo'lda ketaveradi 10 tondan, ha? Xotirjam toshiveradi 10 tonnagacha. Og'daradi ham xotirjam, ha? Og'daradi. Xo'p, motor qanaqa? Motor 53 motor. 53 rasxatlari yo'qmi? Rasxat bo'l.
Ama maşede anaka rastgele, aptal iş rastgele böyle. He, yani ya o elge kub mesme değil mi açmanda elge? Motor halat ya kip koma gelme değil mi ne? Doğrusun aç karar, yaşımız ya karar. Elge. Yalvan yapar skele ya doğru. Mesela şu da tört zaprak kadar, bir madde aptal böyle bilmedi. Ah. Ah. Aptal almasınlarsa. Aha. Yine mahalle. Aptal almasın yere, aç olur. Yaxşı. Haç motorni bitta ko'rsak bo'ladi. Ha, shuna o'zi bitta qarchi bilan chiqqan joyim edi. Korobkalari ham yaxshimi? Ha, yaxshi. Motor ham yurmadi. Mana holatlari. Motor holatlari. Keyin mana akamiz to'g'risini aytdi. O'sha 2 ta 3 ta zapravkada 1 litr rasxoti. Endi hamma mashinada ham bo'ladi, gaz bo'lgandan keyin endi nagruzka bo'lgandan keyin hamma mashinada ham uncha rasxoti bo'ladi. Lekin mana akamiz to'g'risini aytyapti. Bu pulini qancha aytyapsiz aka endi? 8000. O'tib beriladi-da. O'tib beriladi. Bozor bo'lmadimi hali bu? Yo'q, qurib ketishdi. Ha, bu birinchi chiqsa, adashmasam, o'tgan bozor ham chiqsin. Birinchi chiqsa. Ha, bo'ldi. Birinchi chiqsa hali baho ham bo'lmadi-da, demak-a. Baho bo'lmadi. 8 kami bor. Qancha bir? Ko'cha o'zimizda qilishdi, 7000 qilishdi. Ha, 7000 ni naqd berib, uydagini nasiya beradi qilishdi. Ha, 5000 dan qolganini nasiya deydim. Ha, ha, ha. Unga bermadingiz. Siz naqqa sotasiz demak-a? Sotasiz, zamonga. 7000 naqd sanaganiga beramizmi? Ko'ramiz, ha. Kelishamiz, ha. 7000 mana naqd sanaganiga kelishamiz deyapti. Mobodo barter ham qo'yib yuboramizmi deb ularga? Yo'q-a. Endi yengil mashina deb ularga-da endi. Kelishib qolinsa bo'laveradi devoga barter ham. Mana o'rtoqlar, ko'rilar dokumentlarda muammo kamchiligi? Yo'q-a. Xo'p, yaxshi. O'zlarining nomida ekan dokumentlardan. Qo'shma zil bo'lguchi bu ko'rimlar minimal qolib ketdi o'sha. Ha, ha, ha. Yaxshi. Turgan. Turib qoldi o'sha. Turmasini olib chiqilgan. Bo'ldi, tushunarli. Telefon raqamingiz? 97lik 002 70 75 raqamiga aloqaga chiqib olasizlar. Qolgan kamchilasini mana endi egalari bilan kelishib olaverasizlar. Shu 7.5 7 atrofida kelishamiz. Aloqaga chiqib olasizlar, qolgan kamchilasini endi egalari bilan kelishib olaverasizlar. Mashina shaydiki? Mashina shaydiki, Namangan shahariki. Jahon bozorida oldi ekan, men bilan mana aloqa chiqib, egalari bilan yuzma-yuz ko'rishib, mana mashinani ustasini olib kelib, bemalol tekshirtirib olaveradi. Bo'ldi.